Elitstroy kuzatuvchilari, obunachilari, sizlar uchun обой larga assortimenti yomonlarga kelgan, yaqinroq olib keling. Mana bu qatorlarni qarang, mana bu обой larni yonishini qarang. Mana bu ko'rayotgan qatorlaringiz Modello firmaniki, супер моющий, Xitoy, Italiya фабричный varianti. Olib keling yaqinroq. Mana bunaqa qiling. Mana bu qatorni qarang mana. Klassika kerakmi? Muammo yo'q. Mana bu qatorni ko'ring. Mana чисто однотонный variantlar kerak bo'ladigan bo'lsa, unaqa variantlari ham bor. Bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi. Endi qarang. Mana bu variantlar nima deyapti? Mana bu обой larni qarang. Mana buni qarang. Nima deyapti? Yomon variantlari kelgan. Mana bunaqa variantlari. Xohlasiz, mana tepada Ottocento variantlari ham kelgan. Mana buni qarang. Mana bularni qarang, gullarni. Вообще maza qilib yuboradigan joyi. Xullas, endi mana bu qatorlarni ko'rsataman sizga. Sizlar uchun обой larga assortiment juda ham katta. Обой dan muammo yo'q, количество sidan umuman muammo yo'q. Sizlar uchun bir 50-60 ta полка ni mana taxlab qo'yganmiz. Bemalol kelaverasiz. Mana bular nima deyapti? Ranglarini qarang. Mana bunisichi, mana bunisi. Mana bunisini qarang. Xullas, uyga любой turdagi обой bemalol topsanglar bo'ladi. Mana ko'rayotganingiz Nazilitsa firmaniki bo'ladi. Gullarni bitta ko'rsatib qo'ying bularni. Xohlagan variantingizdagi обой topsangiz bo'ladi. Mana buni qarang. Nima deyapti? Endi buni ham bundoq suraman. Buni ham suraman. Mana orqa tomonini qarang. Mana bu обой larni qarang. Yonyapti-yu. Shundoq ko'rasiz, ovoraman deysiz. Buni har xil variantlari bor. Mana ranglarini ko'ryapsiz. Xullas, gold deysizmi, ko'kimtir deysizmi, xohlagan rangingizni topsangiz bo'ladi. Mana buni olib keling. Mana buni bitta ko'rsataylik. Mana bunisichi? Mana bu variantichi? Buni ham qarang, 3-4 xil variantlari bor mana. Ko'k variantlari bor. Xohlagan variantingizni, xullas, Elitstroydan topsangiz bo'ladi, muammo yo'q. Mana buni qarang. Mana buchi. Mana bunaqa variantlari bor. Mana bunaqa variantlari bor. Xullas, обой larga katta assortiment kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Elitstroy do'koniga kelsangiz bo'ladi. Hammasi супер моющий, bemalol yuvib ishlatsa ham bo'ladigan variantdir. Xuddi shunaqa sifatli обой lar kerak bo'ladigan bo'lsa, qayerdan topaman deb o'ylanib yurgan bo'lsangiz, Elitstroy do'koniga bemalol kelsangiz bo'ladi. Manzilni aytaman. Manzil Chinoz shahar, Dehqon bozorining yonginasida joylashgan. Mana xuddi shu ko'rayotganingiz обой lar olami, bemalol kelaverasiz.